qurayza yahudiylari sari sarvari koinot payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallam 20 kundan oshgan og'ir damlarning charchog'ini chiqarish uchun uylariga keldilar qurollarini olib qo'ydilar yuvinib peshin namozini chiqib o'qidilar namozdan so'ng hamma uy uyiga tarqaldi faxri koinot ham qaytib uyga kirdilar asr namozi yaqinlashmoqda edi ittifoqo ko'rgan kishining havasi keladigan chiroyli yuzli basavlat lekin usti boshi chang tuproq qurollangan bir odam ko'rindi uning kelganini hech kim bilmay qoldi u kim ekanini oliy mavloning xos ilhomi orqali payg'ambarimizgina bilar edilar yo rasululloh tashladingizmi qurolingizni biz hanuzgacha qurollarimizni tashlamadik rabbim sizga salomlar yo'llamoqda qani yuring ketamiz qayoqqa bu tomonga deya qurayza qabilasi yashaydigan makon tarafga ishora qildi men ketayapman siz yetib borguningizcha ularni bir silkitib qo'yay qurayza qabilasiga olib boradigan yo'l ustida turgan musulmonlar Kalb qabilasidan dehiya ismli kishini zirhli va qurollangan holda ko'rishdi u haybat bilan odim otib borardi vajohati bir qaragan ikkinchi qarashga botinolmaydigan darajada dahshatli edi dihyaday chiroyli odam demak shunaqa azamatli ham ekanda deb hayratlanishdi u yolg'iz edi g'ayratidan hozir yetib boradiyu to'polon ko'tarib yuboradi oldidan chiqqanni yer tishlatadi hammani parishon etadi deb o'ylash mumkin edi nima qilmoqchi o'zi bu odam uzoq davom etgan va haqiqatdan hammaning joniga tekkan g'avg'olardan keyin bu qadar hirs bilan va bir o'zi qanday savdoni boshlayapti odamlar hech narsaga tushunmay lab burgancha qolaverishdi dihiya qiyofasida kelgan jabroili amin alayhissalom ketar ketmas rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilonni chaqirdilar unga kerakli ko'rsatmani berdilar o'zlari darhol qurollarini yana taqdilar bu orada sahobalardan biri ko'chama ko'cha aylanib rasululloh buyurdilar hech kim qurayza yurtiga bormasdan asr namozini o'qimasin tez to'planinglar deb jar solib chiqdi charchoqlar bir zumda unutildi mo'minlar qurollarini olib ko'chaga otilishdi allohning va rasulining amri bajo etilishi kerak axir yo'l oxirlar ekan quyosh ham botish pallasiga kirdi qurayzga yetib borguncha botishi mumkin shu sababli ba'zilar rasuli akramning asl maqsadlari bizni tezlatish edi niyatlari amalga oshdi endi vaqtni o'tkazmay namozimizni o'qib olganimiz yaxshiroq deyishdi va namozlarini yo'lda ado etishdi işte. boshqa guruh mo'minlar esa janobimiz qurayzaga bormay asrni o'qimanglar deganlar deb yo'lda namoz o'qishmadi shu bilan birga namozini o'qiganlar oku gelder, o'qimaganlarga hech narsa demadi o'qimaganlar ham o'qiganlarga biror qattiq gap gapirmadi vaziyatdan xabardor bo'lgan janobimiz esa falonchilar to'g'ri yo'l tutibdi demadilar bu bilan har ikki guruh ham maqsadga muvofiq ish qilganini anglatgan bo'ldilar o'zlari o'shanda asr namozini yo'lda o'qidilarmi yoki qurayzaga borib o'qidilarmi buyog'i bizga qorong'u qurayza qabilasiga birinchilardan bo'lib yetib kelgan hazrati alini yahudiylar qattiq haqoratlar bilan kutib olishdi haqoratlarining bir qismi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shanlariga yo'naltirilgan edi mo'minlar birin ketin kelib qal'aning atrofini o'rab olishdi shom qorong'usi cho'kar ekan bir tomondan qal'aning atrofini qurshagan boshqa tomondan asr namozini o'qishga tutingan yuzlarcha mo'minlar bir joyga to'planishdi endi yahudiylar bu ish ular istaganday yakunlanmasligini anglab yetishdi qal'a darvozalarini yaxshilab berkitishdi tashqaridan otilgan o'q ok va toshlarga o'q ok va toshlar bilan javob qilishdi bir necha kun davom etgan qamal natijasida oziq ovqatlari tugay boshlagach qabila ulug'laridan qays ibn nabbushni rasuli akram sallallohu alayhi vasallamga jo'natishdi qays bir paytlar bani nazir xalqiga qilingan muomalaga rozi ekanliklarini musulmonlar izn berishsa bu yerdan ketishlarini hatto mollarini ham tashlab ketishlarini aytdi biroq uning takliflaridan birontasi ham qabul etilmadi unga hech bir shartsiz taslim bo'lishdan boshqa yo'l yo'qligi tushuntirildi qays uchrashuv natijasini yetkazish uchun Qurayza xalqiga qaytdi oradan ancha vaqt o'tdi qal'a ustidan bir kishi abu ul bobo bilan ko'rishmoqchimiz deya baqira boshladi abuluboba izn olib qal'a ichiga kirdi uni xotinlar bolalar dod faryodlar bilan kutib olishdi ho'ngir ho'ngir yig'lashar edi dardimizga darmon bo'l ey abu luboba bizga bo'lgan do'stligingni bugun ko'rsat jonimizni saqlab qol yalinib yolvorayotganlarning son sanog'i yo'q qarshisidagilarning ko'z yoshlari abu libobani iztirobga soldi yuragini ezib yubordi nima deysan ey abu liboba taslim bo'laylikmi bizga taslim bo'lishni tavsiya etasanmi ha ho'p ammo unda nima bo'ladi bizning ahvolimiz ne kechadi abu liboba bu savolga javob bermadi faqat bir qo'li bilan soqolini ko'tardi ikkinchi qo'lini qilich qilib bo'g'ziga tiradi sizlarni o'lim kutadi demoqchi bo'ldi shu zahoti u hali qilich qo'lini pastga tushirmay turib ichida chaqmoqday chaqqan bir og'riqni sezdi sen allohga va payg'ambariga xiyonat qilding degan og'riq edi bu ortiq bir og'iz ham gapirmadi bu yerda boshqa turmadi ham qip qizil bir yuz qo'rdek yongan yurak bilan qal'adan chiqdi unga ishonch bildirib yuborgan buyuk payg'ambarning yonlariga shuvut yuz bilan borolmaydi endi sizga xiyonat qildim deyolmaydi to'g'ri madinaga yo'l oldi uyiga kirdi bir arqon oldi qilib qo'ygan ishini uydagilarga aytib berdi va endi meni masjidning ustunlaridan biriga bog'langlar alloh taolo tovbamni qabul qilgunicha bog'liqlik qolaman dedi shu tariqa ustunga bog'langan abu liboba faqat namoz o'qish uchungina arqonni bo'shatar keyin yana bog'latib qo'yar edi abu libobaning bu ishi janobi payg'ambarimizga tushuntirilganida u zot oldimga kelganida edi uni kechirishini so'rab rabbimga yolvorardim ammo u shunday yo'l, yol tutibdimi janobi mavloning hukmini kutishimiz kerak deb marhamat qildilar kamal boshlanganiga o'n besh kuncha bo'lib qoldi tashqaridan ichkariga oziq ovqat kiritishning siri iloji yo'q yeyishga hech vaqo qolmadi kab ibn asad qurayzaning peshvolari bilan oxirgi marta yana bir bor maslahatlashdi nima bo'layotganini ko'rib turibsizlar bizga uchta yo'l qolgan o'zaro maslahatlashib bu yo'llardan birini tanlaylik dedi kab birinchisi bu odamning yo'lidan borish va u olib kelgan dinni qabul qilish eng ishonchli yo'l shu qasam ichib aytamanki uning alloh vazifalantirib yuborgan payg'ambar ekani hammamizga ochiq oydin ayon bo'lgan kelishi haqida kitobimizda xabar berilgan payg'ambar bu odamdan boshqa emas so'zimga quloq osib unga iymon keltirsangizlar jonlaringizni xotin bolalaringiz va mollaringizni saqlab qolasizlar bu gaplar eshituvchilarning qulog'iga yoqmadi g'o'ldiray boshlashdi oralaridan bir kishi biz tavrotdan va tavrotning hukmidan ayrilmaymiz tavrotni qo'yib boshqa bir kitobning hukmiga itoat qilmaymiz dedi bu gapga hech kim e'tiroz bildirmadi keyingi taklifingni ayt ey kap qulog'imiz senda deyishdi birinchi taklifimga rozi bo'lmasalaring kelinglar bolalarimiz bilan xotinlarimizni o'ldiraylik orqamizda hech kim qolmasin da, o'zimiz hayot mamot jangiga kiraylik mag'lubiyatga uchrasak ortimizdan xavotirimiz yo'q g'alabaga erishsak xotin ham topiladi bola ham bu taklif hech kimga ma'qul bo'lmadi g'amgin yuzlar battar burishdi qovoqlardan qor yog'ildi go'yo ey kap biz bu bechoralarni o'ldirsak unda kim uchun urushamiz mayli sizlarga oxirgi taklifimni aytaman bilasizlar bu oqshom shanba kechasidir biz bu shanbani qadrlashimizni bilganlari uchun ehtimol muhammad va uning do'stlari ertaga bizdan hech narsa kutishmaydi gapimga kirsalaring qal'adan chiqamiz ularni g'aflatdalik paytlarida yoqalaymiz umid qilamanki zafar qozonamiz endi o'zlaringning fikrlaringni aytinglar sen bizning shanbamizni o'ldiryapsan ey kap shunday bir taklif aytyapsanki bizdan avval bu ishni qilganlar maymunga aylandi adoe tamom bo'ldi takliflardan birortasi ham qabul qilinmaganini ko'rgan kap jahli chiqdi inson bo'lib hech bo'lmasa bir martagina aql ishlatsalaring edi dedi يا رسول المحبه يا رسول السلام يا حبي